Kaniza litsenziyasi muddati uzaytirilguncha, ya'ni 17-martgacha O'zbekistondagi barcha to'ylarda bepul xizmat qilishini bildirdi. Kech o'rtoqlar, bomba yangiligim bor sizlarga. Deb aytdim, mana direktimga ham rosa ko'p yozdinglar, nima xabar, nima oldingizmi litsenziya to'dasi. Xullas, aytgancha ana shu litsenziya masalasi. Xabaringlar bor, bir oyga litsenziyam to'xtatildi. Ba'zi birlar ko'plar daje o'xima qildi deb qo'ydi deb. Asli 17-dan mana shu 17-martga qadar litsenziyamni berilish vaqti muddati, ya'ni to'xtatildi bir oyga. Hatto bu kichkinagina narsa butun dunyoga tarqalib, hatto siyosat darajasigacha tarqalib, bu tushunmadim, juda katta muammo qo'yarishdi. Xullas, bu litsenziya bizga nima uchun kerak? Ya'ni hozirgi kunda pulli xizmatlarga chiqishim uchun ovatdim. Shu to'y, tadbir xizmatlarga chiqish uchun. Ya'ni mana litsenziyamni yo'nalishi aynan to'y tadbirlari va konsertlar uchun edi. Televideniyaga chiqish uchun emas, Drujba Narodovda katta yakaxon konsert berish uchun emas. Chetlarga chiqib konsert berish uchun emas edi u litsenziya. Endi hozirgi kunda nima sizlarga xabarim bor, bomba yangiligim. Bu litsenziya menga pulli xizmatlar uchun, to'g'rimi? Mana o'zingizga o'zingizlar savol ham berib ko'ringlar. Demak, ba'zi bir insonlarga o'xshab litsenziyasi yo'qligidaligi bekitib, pulli xizmatlarni ham qilib kelishyapti. Men unaqa qilish niyatim yo'q. Ya'ni o'sha 17-gacha litsenziyamni muddatigacha berilish vaqtigacha bu litsenziya menga pulli xizmatlarni ya'ni zapret beryapti, to'g'rimi? Bu degani sizlarga xohlasa xalq xullas ahamiyat beringlar har birta gapimga. Toshkentdan boshlab to O'zbekistonni ichida hamma viloyatlarga to'y xizmatingizda xizmatda tikinga xizmatingizdaman. Ya'ni bu degani banket yoki bir qanaqadir ochilish marosimlar emas. Xalqqa xizmatida, ya'ni faqat to'yda. Faqat sizlardan iltimos bo'ladi, agar viloyat bo'lsa, shoferim bilan yo'limizni shu ozgina kichkina chiqimlarni qilib bersanglar bo'ldi. Bu degani 2-3 millik chiqadigan viloyatlarimizga deylik, sizlarga shunda bepulga 1 so'm pulingizni olmasdan xizmatingizni duo uchun, faqat duo uchun o'tkazib beraman o'rtoqlar, duo qilib qo'ysanglar bo'ldi. Yana bir bor qaytarib aytaman, banket manketlar deb administratorimga chiqmanglar. Faqat to'y xizmatlarini o'tkazib beraman. O'zi bitta narsaga juda ham hayronmanda, sizlar ham bir o'ylab ko'ringlar, butun dunyo bo'ylab Yevropa islomi xullas va hokazo hamma san'atkor ahli bitta konsert berganidan, bitta любой joyda konsert bersin, gala konsert bizani bir yillik to'yda xizmat qilib yugurib yurganimizni anaqangi bittada top qo'yadi, bitta konsertida. Chunki nimaga? Bizada konsert tizimi o'lib ketgan. Bizada mana zo'rg'a konsert qo'yishadi-da, hamma san'atkorlarimiz deyarli zo'rg'a chiqadi, chiqim bilan, rasxod bilan. Yoki zarariga chiqadi, yo'q birga bir zo'rg'a qoplaydi qilgan rasxodini. Mana bizada. Qanaqa? Yana bir narsani aytib qo'yay, mehribon muxlislarim va xalqimiz. Birovga kirib o'tkazaman to'yga, bu degani dejur degani emas. 20 minut yo bir 3ta 4ta 5ta qo'shib aytgani kirib o'taman. Balki aynan bitta viloyatdan ko'proq chiqsa, bitta viloyatda polni to'ylarni ketma-ketlikda o'rib ketishimiz ham mumkin. Bu ham faqat duo qilsanglar bo'ldi o'rtoqlar. Tak to adminimga atbirashatsa qo'ringlar. O'ylaymanki, bu tekin xizmatlarim uchun, xalqqa xizmatida bo'lganim uchun O'zbek konsert menga hech nima demaydi.